o'zingizlar mashinalar bilan bitta solishtiringlar. Ko'p gapirib o'tirmayman, mana mashinani ko'rasizlar. Taqometr mana 8 gacha chiqyapti. O'zingizlarniki bilan bitta solishtiringlar. Gentra mana, Gentra mashina. Ani 1.8 Lacetti, Passetti u bu narsa emas mana, Gentra. Mana Gentra, xolos edi motorni ochib ko'rsataman. Bitta solishtiringlar. Agarda nobodo mana shunaqa bo'lishini xolosanglar, programmani qichig'i, qani programma bizda bor. Mana negativ gap so'zlar bo'lmasligi uchun mana Gentra motor, to'g'rimi? Gentra. Gazi ham bor ekan kamiga. Так что, kevuringlar, hammanglarni kutamiz. Ortiqcha gapirmanglar, pastki nomerlarga telefon qilasizlar, kelasizlar. Prashvikani qichig'ini qanini urib beramiz. Mazah qayda yurasizlar? Hammanglarni kutamiz. Pastda nomerlar bor. Yandex navigatorga hankarsam deb telefon qilib kelsanglar, to'r eshing tagigacha yetib kelasizlar.